insonlarda yiliga fasllar almashinuvi davrida ayniqsa kuzdan qishga, qishdan bahorga o'tishda darmonsizlik holatlari ko'p kuzatiladi. Bu vaqtda nonushtaga quruq mevalar, yong'oq, mayiz, bodom va asal iste'mol qilish maqsadga muvofiq. Tushlikda va kechki ovqatda esa asosan yog'siz va tez hazm bo'ladigan taomlarni tanovul qilish va albatta ko'kat hamda tabiiy yangi poliz ekinlarini iste'mol qilish kerak. Non mahsulotlarini ko'proq iste'mol qilish kishini kun davomida tetik va sog'lom ko'rinishda yurishiga yordam beradi. Bu vaqtda kishilar bemalol ovqatlanish tartibini ko'paytirishlari mumkin. Nonushta va tushlik, hamda tushlik va kechki taom orasiga qisqa tanovul vaqtini kiritib olish tabiatning bu injiq davrini zararsiz o'tkazishda yordam beradi. Bu davrda yana insonlar ruhan ham sog'lom, kayfiyati yuqori bo'lishi uchun tabiat qo'ynida ko'proq sayr qilishlari lozim. İlik uzildi degani bu asosan bizani meditsina tilida immunitetning pasayishi deb aytiladi. Qachonki inson sog'lom o'zini har tomonlama yaxshi sezsa, bu immunitet hech qachon pasaymaydi. Chunki buni pasayishiga sabab ko'p. Birinchidan mana shu aholi, shu inson har bir o'zini organizmini to'g'ri tayyorlab olib borishi kerak. Mana qishni sovuq kunlari, yozni issiq kunlari mana shu immunitetga biroz ta'sir qilib turadi. Buning uchun inson avvalambor o'zini o'zi tarbiyalashi kerak. Dastlab nima qilmoqchi kerak? Birinchidan doğru ovqatlanishni yo'lga qo'yish kerak. Ratsionda ko'proq mevalar, sabzavotlar, qaynatilgan, dimlangan ovqatlardan foydalanish kerak hamda yilida 1-2 marotaba vitamin terapiya qilishimiz kerak. Ya'ni bu nima degani? Har xil vitaminli o'tli preparatlarimiz bor. Bularni xo'sh qaynatib, damlab ichiladigan preparatlarimiz bor. Bu preparatlar hammasi giyohlardan tayyorlangan. Mana shu sezonga qarab, har bir sezonni o'ziga yarasha ichadigan choylari bor. Mana shu choylardan keyin ratsionga to'g'ri amal qilinishi kerak. Ana birinchidan qattiq ovqatlarni kechqurun yemaslik kerak. Chunki u ham insonni juda ham bezovtalikka olib kelib, inson bezovta bo'lgandan so'ng organizmda juda ko'p har xil voqealar paydo bo'ladi. Shuni hisobidan mana shu pasayib ketishi mumkin. Ilik uzildi paytida sitrus mevalarni ko'p iste'mol qilish xavfli hisoblanadi. Chunki allergiyaga moyil kishilarda bahordagi o'zgarishlar, tabiatning uyg'onishi, daraxtlarning gullashi, barg chiqarishi, o't-o'lanlar, o'simliklarning gullashi va ularning o'zidan taratayotgan hidi sitrus meva bilan birgalikda kishidagi kasalliklarni qo'zg'ashi mumkin. Allergiya bu eng ko'p tarqalgan bahorgi kasalliklardan biridir. Bu kasallik bahorda zo'raymasligi uchun iloji boricha ertalab soat 11 ga qadar ko'chaga chiqmaslik, quyoshli yoki shamolli kunda deraza oynalariga nam matolar osib qo'yish tavsiya etiladi. Agar sizning gulchanglarga allergiyangiz bo'lsa, bunday vaqtda sitrus mevalarini iste'mol qilishdan saqlanganingiz ma'qul. Agar ularni yeyishni juda istasangiz, unda konservalangan ko'rinishdagilarni iste'mol qiling. Meva va sabzavotlarga issiqlik orqali ta'sir qilinganda, ular kuchli reaksiyalarni keltirib chiqarmaydi. Mevalar po'stlog'ini olib tashlang. Odatda allergiya qo'zg'atuvchi moddalar aynan ularda to'planadi. Gulchangidan allergiyasi bor insonlar juda ham ko'p. Bahorda qo'ziydi bular. Bularga men tavsiya qilgan bo'lardim, mana shu tog' yon bag'illariga sayohatga chiqish juda ham foydali ta'sir qiladi. Shu savolingizga men o'zimdan sizga aytmoqchiman. Mana o'zim gulchangiga allergiyam ko'p yillardan buyon bor edi. Shifokor bo'la turib, menda har doim bahor kelganda ko'zim yoshlanib, burunlarim achib, shunaqa o'zimni yomon his qilib yurardim. Bu kasallik menda ko'p yillardan buyon bor edi. Keyin o'zimni shifokor o'rtog'im Zomin sanatoriyasiga borishni taklif qilib, olib ketdi meni. Zomin sanatoriyasiga borib, biz 10 kun o'sha yerda shifokor dugonam bilan birga davolandik deb, tuzli xonasiga kirdik. Tuzli xonasiga har kuni muolaja olib turdik, 15-20 minut qilib kuniga. Ertalab turib badan tarbiya eta mashg'ulotlari bilan shug'ullanib 10 kun bizga shifo eta davolandik. O'sha yerda o'sha zominning havosi shunchalik ta'sir qildiki
Şey, allergiye mende 50-60% yok olup gitti. Şu nerede. Hiç kanaka doğru içmedim. Her daim o şey dizler atadı iç birerdim 5 mg'da 2 mahal kılıp. C 30 kiler giyem çıkıp alardım. O şey devirde mende şu hemen ötüp gitti. Diyem yakışı sağlığımı tasır kıldı. Sebebi organizmge köprak uşa vitaminler köprak gerek bolardı, mineraller köprak gerek bolardı. Uşan için göğsünü bir çekkeye koyup köprak uşa köketli, meyveli, sabzavatlı mahsulatlarını işletkenimiz makul deyip bilemem. Yine insanların sağlığını aşırışımız için spor bilen şoğullanış gerek. Bana, hazır judayam ko'p fitness klublar var, sport klublari var, bemalol borsa bo'ladi. Undan ham eng yaxshisi ertalab turib yugurish. Mana oilaviy yugurish mumkin. Ertalab turib yuguring, soat 5 ta, 4 ta turib yuguring. O'sha kunining o'zida yo inson kuch sezadi. Bu sport bu oldindan ham, hozirdan ham hammaga ma'lum. Mana shu beden terbiye mashg'ulotlari bilan shug'ullanish insonga juda ham yaxshi, sog'lig'iga yaxshi ta'sir qiladi. Bugungi kunda ko'pchilik insonlarni ortiqcha vazn yig'ish muammosi qiynoqqa soladi. Ayniqsa ayollarimiz bu borada juda ham ko'p tashvishlanishadi. Mana shu immunitet pasayishi, ilik uzildi vaqtida parhez qilish tartibi qanday bo'ladi? Savolingiz juda ham to'g'ri. Hozirgi davrda semizlik köp insanlarını kıynamakta, yaşlar hem semirip gitmekte, bu madde almaşının buzuluşudan buladı. Semizlik esasen madde almaşının buzuluşudan, ya ki irsiyetiden, özünü kilip çıkışıdan buluşu mümkün. Bolalar deyem, cüdeyem köp küzeltildi, mene hazır pandemiye devrede, üyde karantinde oturup kagende yeyiş faydalıydı, burası yeyiştirdi, semizlik köprak qiynavatdi insonlarni. Bahor paytida o'zi shundoq ham darmonsizlik, holsizlik kuzatiladi. Parhez qilish bu mening fikrimcha bu parhez qilish noto'g'ri. To'g'ri parhez qilish kerak. Nimalardan parhez qilish kerak? Masalan, men tavsiya beraman har doim bemorlarga, semizligi bor bemorlarga hayvon yog'larini umuman yemaslik tavsiyasini beraman. Hayvon yog'lari mumkin emas. Mana margarin mahsulotlari hamda margarinni ishlatish mumkin emas deyman. Sababi 1 gram margarinni organizmdan chiqib ketishi uchun 1 oy vaqt kerak ekan. 1 gram. A biz necha gram yeymiz? Pishiriqlarga solinadi, to'g'rimi? O'shaning uchun men hech qachon tavsiya bermayman hayvonli yog'lar. Masalan, biz shahar sharoitidamiz mana, Toshkent ko'proq shahar sharoitidagi insonlar o'zi shundoq ham yana semizlikka moyil bo'ladi. Organizmdan chiqib ketishi yog'larni juda ham sekinlik bilan bo'ladi. Shularni tavsiya bermayman. Ko'proq shirinliklar yemasin deyman semiz kishilarga. Ko'katlardan ko'proq foydalanishimiz kerak. Ismaloq, jag'jag', yalpiz, juda ham ko'p ko'katlar bizada ko'p. Shulardan har xil chuchvara, somsalar tugib yeyish mumkin. Bilamizki, xalq tabobati asrlar davomida rivojlanib, takomillashib kelgan. Lekin aholining xabardorlik darajasi u qadar yuqori emas. Dorixonalarga o'rganib qolganmizda. Mana shunday holatlarda bugungi mavzuimiz bilan bog'liq holatda tabiiy usullar bilan davolanish borasidagi o'zingizning maslahatlaringizni berib o'tsangiz. Gapingiz juda ham to'g'ri. Hozir insonlar dorixonaga o'rganib qolgan, bir joyi og'risa ham o'zi shifokorga bormasdan ham bemalol chiqib sinifarmi og'rig'isa boshi yoki noshpami oshqozoni og'risa yugurib borib olib ichib ketishga o'rganib qoldi xalqimiz. Bu albatta noto'g'ri. O'zim oliy ma'lumotli shifokor bo'lishimga qaramasdan tabobatchilik yo'nalishini tanladim. Sababi tabobatda mana men apiterapiya yo'nalishi bo'yicha ish olib boraman. Insonlar shifo topyapti.
Mana shu asalari o'zi bu tabiiy apteka hisoblanadi. Buni büyük olimimiz, büyük meditsinaning bobosi Gippokrat aytib o'tgan. Mana shu asalari va uni mahsulotlari tabiiy apteka. Eliksir. Bu gapingiz juda ham to'g'ri. Mana shu mahsulotlaridan asal, mana asalari suti, propolis, perga bu dorivor tabiiy mahsulot. Mana asalari zahri bilan davolaganimizda bize o'sha ichayotgan dorilarni to'xtatishini so'raymiz bemordan. Kuchli ravishda asalari zahri qonni suyultirib beradi. Ikki xil suyultiradi. Qonni suyultiradi, tromblarni ochadi. Mana infarkt kasalligida tromb tiqilib yurakni tosh tomirlariga tiqilib qoladi-ki, og'riq sezib yuradi. O'shalarni bartaraf qiladi bu hammasini. Bahor faslida yurak qon tomir, nafas, hazm a'zolari kasalliklari va boshqa xastaliklar avj oladi. Chunki o'zgaruvchan ob-havo ta'sirida qon bosimi keskin o'zgaradi. Yurak faoliyatining moslashish qobiliyati kamayadi. Shuningdek, modda almashinuvi jarayoni me'yorida kechishi uchun zarur vitaminlar, minerallar, mikroelementlar yetishmaydi. Bu yetishmovchiliklarni bahorgi ne'matlar bilan sog'lom ovqatlanish tamoyillari asosida bartaraf etish lozim. Terapiyadan tashqari albatta mana yana shu sabzavot va mevalarga qaratamiz. Har kuni qizil sabzi sharbati, olma sharbati bor. Qizil lavlak eng zo'r, bu jigarni ham tozalaydi. Bir stakan olma sharbatiga 2 osh qoshiq lavlagi suvidan solganimizda mana darmon dori. Qonni ko'paytiradi, immunitetni oshiradi. Ichiga bir qoshiq asal solsak, undan ham shifo baxshligi oshadi o'sha. Har kuni ichib tursa bir stakan, bir stakan qonni ko'paytirib, vitaminlar olib, inson yosharib, baquvvat bo'lib ketadi. Har kun sharbatlardan iste'mol qilib turishimiz kerak. Asal qo'shamiz dedik, bu asalni allergiyasi bor insonlar bo'lishi mumkin. 1%dan 5%gacha insonlarga asalga allergiyasi bo'lishi mumkin. Shuni ishlatmasligimiz mumkin. Lekin nordon olma sharbati oshqozon yarasi bor bemorlarga, oshqozon kislotasi oshib ketgan bemorlarga mumkin emas. Men asosan tabobat yo'nalishini apiterapiya yo'nalishi bo'yicha ish olib boraman. Apiterapiya degani bu apiterapiya asalari va uni mahsulotlari bilan ishlash deganidir. Bu xalq tabobatida uzoq qadimdan ishlatilib kelinadi. Asalari zahri tarkibida 50 xil modda bor. Aniqlangan olimlarimiz tomonidan asalari zahri organizmga tushgandan keyin qon tomirlarini kengaytirib kuchli arterial bosimni tushiradi. Shuni hisobiga og'riqlar qoladi. Xalq tabobatida immunitetni ko'tarish uchun turli xil damlamalar, sharbatlar, mana hozirgi kunda bozorlarimizda ko'proq ko'ryapmiz, mana anor sharbati. Juda ham inson uchun foydali. Ichida minerallar bor, vitaminlar bor. Bularni iste'mol qilib turish albatta yaxshi. Lekin mana apiterapiya yo'nalishi bo'yicha asalari mahsulotlaridan gulchangi ishlatamiz biz. Bu gulchangi tarkibida 30%dan 70%gacha oqsil moddasi bor, mineral moddalar bor, vitaminlar bor. Shu olimlarimiz tomonidan aniqlanganki, mana shu go'sht mahsulotidan ham kuchli ekan mana shu gulchangi. Gulchangini asalarilar gullardan borib terib keladi. Gullardan borib terib kelib, asalari uyasiga olib kelib, mum kataklarga tashab ketadi. Buni boshqa asalarilar ishchi asalarilar gulchangini terib keladi. Mana shu mum kataklarda asalarilar o'zini fermentini bilan qorishtirib, undan perga degan mahsulotni yaratishadi. Perga degani bu
asalari fermentini gülçengi bilan qorishtirib, pergalar hosil qilishadi. Bu pergalar asalarilar asosan asalarilar bunu qishda ozuqa g'amlash sifatida ishlatiladi. Asalarichilar bunu gülçengini mi? Gülçengini yani yig'ib olishadi. Maxsus apparatları var. Bu gülçengi deyiladi. Mana shu ichida rossa vitaminlar, minerallar, ozuqaviy moddalar shunchalik ko'pki, o'sha go'sht mahsulotidan ham ko'p ekan buni. Mana hozir bemoringiz bor ekan, aynan mana shu apiterapiya usuli bo'yicha davolash jarayonini birgalikda kuzatsak. Hozirgi qiladigan muolajamiz bemorimiz Hikmatjon immunitetini oshirish uchun mana virusli kasalliklar hozir juda ham ko'p. Koronavirus mana pandemiyasi davridamiz. Mana ikkinchi tipi bizga kirib kelmoqda. Shularni apiterapiya usulida oldini olyapmiz. Mana shu bizdan muolaja olgan bemorlar koronavirus bo'lmadi desak ham bo'laveradi. Mana o'zim praktikamda shu narsaga amin bo'ldim. Mendan lechini olganlar koronavirus kasalligiga uchramadi. Mabodo uzoqroq davrda 6 oy, 3 oy davr mobaynida lechini apiterapiya olgan bo'lsa, o'sha kishilarda yengil o'tib ketdi bu narsa. Demak, immunitetni mustahkam kuchli darajada immunitetni oshiradi bu. Bu bemorimiz o'zlari sog'lom, immunitet uchun mana virusli kasalliklar bo'lmasligi uchun bularga muolaja o'tkazyapmiz mana. Bugun muolajani 6-chi kuni. Mana shu asalari bilan chaqtirganda asosiy davolaydigan mana joylarimiz mana umurtka. Orqa umurtka sohasining nervlar chiqqan joylariga asalari chaqtirib asosan davolaymiz. Mana varatnik deydi. Endi men Rossiyada o'qib kelganim uchun yoqa qismi deyiladimi? Ha, yoqa qismlariga, nervlar chiqqan joylariga mana o'zini ma'lum biologik tochkalariga asalari chaqtirib davolaymiz. Apiterapiya muolajasini qabul qildingiz. O'zingizni qanaqa his qilyapsiz? Endi to'g'ri, salgina achishlar bo'ladi. Nimani olgandan keyin oldin birinchi qatnaganimda birinchi kunlarda bittadan qilinar ekan. Keyin ikkinchi, uchinchi kunlarda ko'paytirib borilar ekan. Masalan, 2 ta, 3 ta, masalan, kechagida 6 ta asalarni chaqtirganman. Mana bugun 4 ta hozir chaqtirdim. Immunitetimni oshirish uchun kelganman bu yerga birinchi o'chirdi. Mana hozir bu sababi ko'pchilikdan eshitdim. Asalari bilan davolangan, apiterapiya bilan davolangan bemorlarda bittasi ham koronavirus bilan kasallanmagan ekan. Shu paytgacha bu faktda, bu fakt bo'yicha masalan keyin ko'pchilikdan eshitib kelganman. Mana shu mana 6-chi kun bugun lechini ham olish 6-chi kursi, 6-chi kun emas. Buni har kuni olmaysiz. Kun ora olishingiz mumkin, shishsa boshqa bo'lsa, ertasiga kelmay turishingiz mumkin. Shuning uchun mana 6-chi kurs lechini 6-chi nima bo'lsa, sal o'zimda o'zgarish boshqacha, masalan, baribir odamni o'zini qanday sezishini, organizmini nima bo'layotganini biladi. Shu hozir endi birinchi kursda 10 kun olinar ekan, 10 kunda bir kurs bo'lar ekan. 10 kundan keyin, bir haftadan keyin Xudo xolasa 3 kurs olish niyatim bor. Mana Nuqulchan opa, hozir bizga nima tayyorlab berishni ko'rsatasiz? Nima uchun foydali bu narsa? Hozir men sizlarga mana shu bahorda ilik uzdi davrda darmon dori tayyorlab beraman. Buning uchun bizga asalari vitamini, ya'ni pilsa deyiladi bu. Asalari gulchangi deyiladi. O'sha gulchangidan
tayyorlab beraman. Darmon dori. 100 gram, 100 gram olamiz taxminan mana 100 gram. Buni biz qayerlardan olsak bo'ladi? Dorixonalardanmi yoki do'konlardanmi? Buni maxsus asalarichilar yig'adi. Bozorlarda mana asal sotadigan joylarda sotadi buni. Maxsus asal magazinlarida bu sotiladi, hamma joyda bor. Mana 100 gram gulchangi. 100 gram gulchangiga 100 gram asal qo'shamiz. Taxminan 100 gram asal qo'shib, yaxshilab buni aralashtiramiz. Asal qanaqasi? Asal mana iloji bo'lsa suyuq asal bo'lishi kerak. Hozir qishda toza asallar qotib qoladi, buni tayyorlash uchun kastrulgaga suv solib, vanna qilinadi. Ustidan yana kastrulga qo'yib, qattiq asal solib, tagini past olovda qilib, sekin eritib olamiz. O'shanda suyuq asal kelib chiqadi. Asosan o'zi toza asal qishda qotib qoladi. Bu normal hisoblanadi. Tayyorlangan malhamimiz kattalarga bir choy qoshiqdan ikki mahal ertalab abitda ovqatdan yarim soat oldin qabul qilinsa juda ham foydali ta'sir qiladi. Bu gulchangi juda ham foydali hisoblanadi. 30%dan 70%gacha oqsillar, minerallar, vitaminlar rossa darmon dori hisoblanadi inson uchun. Hech qanday aptekaga borib, vitamin sotib olib ichishni keragi yo'q. 5 yoshdan 100 yoshgacha bemalol qabul qilish mumkin. Faqat ba'zi bir insonlarda allergiya chaqirishi mumkin. O'shaning uchun birinchi buni boshlaganda ehtiyot bo'lib, yarim chaynak loshqa ichib ko'rib, hech qanday allergiya holatlari kuzatilmasa, bemalol qabul qilish mumkin. Hatto buni olimlarimiz isbotlagan go'sht mahsulotidan ham ko'p buning ichida oqsillar, minerallar bor deb isbotlangan bu fanda albatta. Juda ham foydali bu. Hammaga mumkin. Demak, bu darmondorimiz ilik uzildi paytida juda ham bizga quvvat bag'ishlaydi. Albatta. Ko'taradi. Albatta. Juda ham foydali darmondori hisoblanadi. Bemalol qabul qilish mumkin. Qonni ko'paytiradi. Sochlarga jilo beradi bu. Sochlarga minerallari bor juda ham ko'p. Odamning quvvatini oshiradi. Buni qabul qilgandan keyin odam o'zida kuch sezadi.